2800, 2900 ga, akalar, berilmabdi ustiga. 33 ga berib yuboramiz. 3300 bo'lishi. Qancha deyapsiz, aka? 3,5 ming kami bor a. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimizga mehmonlar. Navbatdagi videomizni Andijon mashina bozoridan Nexia avtomobillaridan boshladik. Birinchi avtomobilimiz 2014 yil, 423 ming yurgan ekan. Стальной цвет da avtomobilimizni. Xullas, motor qismiga kelsak, motorimiz 1.6 Dons, подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlar bor. 1.6 motorda, xullas, balonlariga kelsak, balonlarimiz yaxshi holatda ekan. И saloni linoni коврик, xullas, чехол lari коврик yo'q ekan, linoni чехол lari bor. И salondan bir qator ko'rinishi, orqa oynalar тонировка bo'lgan. И avtomobilimizni bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham, akalar, bosib yuboramiz. Temir metan. И bagajimiz, akalar, choklari, qozonlarni ham ko'ryapsizlar. Запаска, balon, domkrat, ключ, xullas, hammasi, akalar, bor mashinada, mujassam ne aytganda. И mashinani orqadan bir qator videosi. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Bu yo'g'i четкий. Расход yo'q a? Bir so'm расход yo'q. Akalar, eshityapsizlar, motor, ходовой, коробка, xullas, hamma yo'g'i четкий ekan, unaqa расход qilmaysizlar. Mashina вообще chiqolmayapti ular. 40 degan. Motorda ham расход yo'q a? 1000 so'm расход yo'q. Hamma Motor yo'g'i четкий. Akalar, xullas, mashina minishga tayyor, olasizlar, minasizlar. Narxini qancha deyapmiz, aka, buni? 4,5 mingdan ozgina tushib beradi. 4,5 ming, oz moz kami bor a? Ha, o'z kam. Savdosi bo'ldimi, bozor so'radimi, aka? 41 qilyapti mashina burishlari. 4100 ga mashina burish, akalarimiz so'rayapti ekan, berilmayapti ekan. Ustiga yursa, barakasi bo'ladi. Yursa sotamiz. Ustiga qo'shsanglar, akalar, barakasi ham bo'lib ketadi. Variant barter bank? Yo'q, bu naqd pul. Faqat naqdga. Bank qilib bera olamiz ammo. Bank qilib olsanglar bo'lar ekan. И naqdga ekan, iloji boricha, akalar. Qayerda mashinasi, aka, bu? Bu asli tagi marhamat, o'zi bo'lib olishlik. Tagi marhamat. Chiqaradi, Aha. Nima, gen chiqami, yo'qmi? Chiqadi, chiqadi. Gen chiqaveradi. Telefon nomeringiz? 95lik. 95lik. 042. 042. 02. 02. 00. 00 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz oq rangdagi Nexia 1, akalar, mashinamiz 1997 yil Nexia 1 so'ragan akalarimizga mashinamiz mana holatda. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bor. Tep qo'ying, aka, nima qilavering, bo'ldi. Bunday nima qilib qo'yaman. Gazlari bor, balonlari, ikkinchi balonlarimiz, to'rtta balonimiz o'rtacha holatda. И salon linoni коврик, чехол, salon holatlari, o'zinglar ham, akalar, ko'rishinglar mumkin. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi. Temir metan. И bagajimiz, akalar, choklari, xullas, запаска, balon, hammasi, akalar, bor ekan. И bagajimizda bu yoqdan bir qator choklar. Mashinani bir qator orqadan ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana orqadan видюха si. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Motordan yaqinda chiqdi, 2 oy bo'ldi, xudo xohlasa, расход yo'q, расход yo'q. Ходовой da ishchi, ходовой da ham, akalar, ishi yo'q ekan. Qayerda mashinasi? Sharxonni mashinasi. Краска kaltelari? Erta bor, 30-40%. 30-40%cha. Oldi orqa печать mi, aka? Усилитель yechilmaganmi? Усилитель lari, akalar, yechilmagan. Narxini qancha deyapmiz, aka, buni? 2,5 ming kami. 2,5 ming kami bor. Savdosi bo'ldimi, bozor so'radimi? 108 bo'lib bermadi. 1800 ga berilmadi, ustiga yursa, barakasi bo'lib ketadi. Ustiga qo'shsanglar, akalar, barakasi bo'lib ketadi. Variant barter bank? Bank qilib beraveramiz. Bank qilib olishsa bo'laveradi. Variantga? Bir oyga beramiz. Biror oyga berilaveradi. Telefon nomeringiz? 99lik. 99lik. 900. 900. 51 34. 51 34 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, oq rangdagi Nexia 1. Mashinamiz 1997 yil avtomobilimiz. Motor qismiga kelsak, motorimiz Soms, подрамник, choklari, усилитель lar, gazlari bor. И mana bu yoqda bir qator ko'rinishi. Balonlariga kelsak, balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda ekan. И Inonim bor, коврик lari, чехол lari, xullas, mana salon holatlari, akalar. Temir meta. И mana orqa choklar и bagajimiz choklari. Mashinani orqadan bir qator ko'rinishi. Hozir qolgan ma'lumotlar egalaridan olib o'tib ketamiz. Uka, motor ходовой lari yaxshimi, uka? Motor ходовой lar. Ha? Ha, motor ходовой lari yaxshi, xudo xohlasa, расход yo'q. Dehqonchilik. Dehqonchilik. Qayerda mashinasi, aka? Paxtabod. Paxtavodda mashinasi. Краска kaltaklarchi, aka? Краска освежить bo'lgan, aka. Bir qator освежить bo'lgan, kaltagi bormi, yo'qmi mashinani? Kaltagi menda yo'q ama. Endi oldin bo'lmagan bo'lsa, bilmayman. 5 to'g'ri. Akamizda bo'lmagan ekan, до этого endi akamiz bilmas ekan. Endi bir qator ko'rsatib teshib olaversinlar, akalar, mashinani holatini ko'ryapsizlar, bir qop temirga deyishyapti. Narxi qancha, aka, buni? 2000 beraveramiz. 2000 bo'lishimi? Kam bormi, yo'qmi? Beramiz. Ozmoz kami ham bor ekan, akalar. Variant barter bank yo'llarichi? Barter Matiz Patiz bo'lsa, kelishaveramiz. Matizga barteri bor. Qo'shib beradigan bo'lsa, qo'shib beramiz. Yaxshirog'i bo'lsa. Matizda, akalar, yaxshirog'i bo'lsa, ustiga pul qo'shib berasizlar desa, qo'shib ham ular berishaverar ekan akalarimiz. Faqat naqdga sotiladi deyapsiz? Ha. Faqat, akalar, naqd kelgan. Telefon nomeringiz? 95lik. 95lik. 461. 461. 67. 67. 76. 76 raqamlariga aloqaga chiqaveradi. Ertaga avtomobilimiz, akalar, oq rangdagi Nexia 1 mashinamiz 2006 yil ekan. Motor qismiga kelsak, motorimiz 1.5 Dons, подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bor. И mana o'zinglar ham sinchiklab, yaqin to'xtatib ko'rib olishlari mumkin. Aka, ushlab turibman. Mana kamerani ballonlariga kelsak, ballonlarimiz almashadigan holatda. И salon. Linoning коврик, чехол, salon holatlari. Orqa oynalarga pardalar taqib qo'yilgan. И mana bu yoqdan ham bir qator, akalar, salondan ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metan и bagajimizni choklari, запаска ballon, xullas, hammasi bor. Hammasidan oldik. И mana bu yoqdan ham bir qator ko'rinishi. Hozir egalaridan qolgan ma'lumotni olib o'tib ketamiz. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Расход yo'q, a? Motorda расход yo'q. Ходовой deyishchi? Ходовой lari ham, akalar, yaxshi ekan. Qayerda mashinasi ekan? Qo'rg'on Tepani mashinasi. Краска kaltagi? Краска 30% краска si bor, kaltagi yo'q. 30%cha bor. Old orqalari печать, old orqalari, akalar, печать ekan. Narxini qancha deyapmiz, aka? 27 tushib beramiz. 2700 kami bor, a? Savdosi bo'ldimi, bozor so'radimi? So'rashyapti. Qancha qilishdi, sir bo'lmasa? 24ga bermadim. 24ga berilmadi. Variant barter bank? Yo'q, narxi sotamiz. Faqat naqdga. Faqat, akalar, naqdga sotilar ekan. Telefon nomeringiz? 97lik. 97lik. 981. 981. 31 51. 31 51 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveradi. Ertaga avtomobilimiz, akalar, oq rangdagi Nexia 2 mashinamiz 2010 yil, 600 qanchami dedingiz yurganini? 600 ming yurgan ekan, akalar, 1.6 motorda, lyuks konditsioner. Подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlar bor, konditsioner. Konditsioner ishlaydimi, yo'qmi? Nima qo'ysa? Radiator. Ha, radiatorni qo'ysa, akalar, ishlar ekan. И salon. Linoni коврик, чехол, xullas, mana salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan bir qator salonda, akalar, ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak. Xullas, bu yoqdan shumka bo'lgan ekan, adashmasam, akalar, arqa bagaj. И mashinani mana orqadan bir qator видуха si. Videoga maksimal layk bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yamiz. Aka, motor ходовой lar qanaqa? Motor ходовой yaxshi. Yaxshi? Bo'lmaydi. Motorda расход yo'q. Ходовой da ishi? Ходовой da ham ishi yo'qmi? Yo'q. Amortizator arqa bitta amortizator ishlaydi. Bittasini almashtirish kerak. Ha. Ha. Bitta amortizator, akalar, almashtirib qo'ysanglar, xudo xohlasa, ходовой lar ham, akalar, ideal holatda bo'lib qolar ekan. Qayerda mashinasi ekan? Qorasuvda. Qorasuvda mashinasi. Краска kaltaklari qanaqa, aka, buni? 20%, 30% chaqasi pastga краска si Shu bu bor. Tarafda kirillarda bor. Aha, 20-30% oldi orqalar печать, oldi orqalari, akalar, butun ekan. Narxichi buni? Narxini? 3400 kami bor. 3400 kami bor. Savdosi bo'ldimi, bozor so'radimi? So'radi. Qancha qilishdi? 28, 29 qilishdi. 2800, 2900 ga, akalar, berilmabdi. Ustiga yursa, barakasi bo'lib ketadi. Bor, barakasi. Ustiga qo'shsanglar, akalar, barakasi ham bo'lib ketadi. Variant barter bank yo'llarichi? 1500 pul bo'lsa, bankka beraman. 1500 puli borga, akalar, bank chiqaverar ekan. Telefon nomeringlar? Ayting. 88lik 995 995 41 11 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, мокрый asfalt цвет dagi Nexia 2 mashinamiz, 2013 yil, 228 ming deyapsiz a 228 ming yurgan ekan, 1.6. Bo'ldi, aka, 1.6 motorda, подрамник, choklari, elektrlar, xullas, akalar, gazlar bor ekan. Balonlarga kelsak, balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. И mana avtomobilimiz piyoda motor salonida ko'rinishi. Akamiz dam olyapti ekan, shuni hisobiga salongacha kirib yubormadi, akalar. Orqa oynalari тонировка bo'lgan. Bagaj qismiga kelsak, temir metan и bagajimizni choklari, запаска balon, запаска balonlar ham yangi ekan, домкрат, ключ, xullas, hammasi bor. И bagajimiz, akalar, chok holatlari. Mashinani orqadan bir qator, akalar, видюха si. Motor ходовой lari yaxshi, aka, motorda расход yo'q a? Bilmayman, to'g'ri, olganmiz. Ha, akalarimiz olgan ekan, akalarimiz ham anig'ini bilmas ekan. Bir qator ko'rsatib, tekshirib olaversalar ekan. Qayerda mashinasi, aka, o'zi bu? Paytaqda mashinasi. Краска kaltaklarichi? Краска kapotda bor. Eshikda пятно. Kapot bilan eshikda пятно si bor. 3 litr o'tganmi, o'tmagan? Yo'q. 3 litrga o'tmagan a? O'ziga narsa tushib ketgan. Ha, kapot o'ziga, akalar, narsa tushib ketgan deyishyapti. Buni narxini qancha deyapmiz, aka? 5200 kami bor. 5200 kami bor. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Yo'q hali. Endi xudo xohlasa, variant barter bank yo'llarichi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga. Faqat, akalar, naqdga sotilar ekan. Ha, telefon nomeringiz? 88lik 88lik 711 711 96 11. 96 11 a? Raqamlarga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Краска larni eshitdinglar, akalar, shu kapotcha joyi bilan и Mana shu yerda. Shu yerida bor a? Bor ekan. И bitta сапожок ida deyapsiz. Ha, bitta сапожок, ha, пятно si bor ekan. Ha, mana shu moldingni pastida, akalar, qolgan joyida bor ekan. Qolgan joylari yaxshi. Telefon qilib bemalol gaplashib, kelishib olaverasizlar. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, 95 цвет dagi Nexia 2, 2008 yil, 524 ming yurgan ekan, 1.5 motorda, Donus, lyuks konditsioner. Mashinasi подрамник lari, choklari, усилитель lar, xullas, akalar, gazlar bor. Balonlari kelsak, balonlarimiz o'rtacha holatda. И salon linoleum, коврик, чехол, xullas, akalar, salon holatlari. Lyuks konditsioner, boshida aytib o'tdik. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Temir metan и bagajimiz, akalar, bu yoqdan ham bir qator choklari и bagajimiz bu yoqdan ham choklari. Ha, videoga maksimal layk bosamiz, akalar. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib ham qo'yamiz. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Yaxshi, aka. Motorda расход yo'q a? Motorda расход yo'q. Ходовой ishchi? Ходовой da ham yo'q a? Qayerda mashinasi ekan? Marhamatni mashinasi. Ha, краска kaltaklari qanaqa, aka? Ikki eshik almashgan, kapotda burchagida turadi. Shu taraf ikkala eshik almashgan и kapot burchakda deyapsiz a? 3 litr yechilganmi, yechilmaganmi, aka? Akamiz ham anig'ini bilmas ekan. Oldiga aka, menga. 3 litr yechilmaganga o'xshayapti. Endi o'zinglar ham bir qator ko'rsatib, tekshirib olaverasizlar. Buni narxini qancha deyapsiz, aka? 3,5 deyapmiz. 3,5 ming kami bor a? Savdosi bo'ldimi, bozor ham so'radimi? Yo'q, aka, yarim soat. Endi xudo xohlasa, variant barter bank yo'llarichi? Faqat naqdga, faqat, akalar, naqdga ekan. Ha, telefon nomeringiz? 93lik 93lik 882 882 96 66. 96 66. Mashina o'zinglardan, dehqonchilik. Dehqonchilik. Moshina akalarimiz o'zlaridan ekan, dehqonchilik. Ular dehqondan Nexia 2 so'ragan akalarimiz telefon qilib, gaplashib, ular so'ragan joy. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, oq rangdagi Nexia 2 mashinamiz 2009-yil. 400 ming yurgan deyishyapti. Mashinamiz 1.6 motorda. Панорамник, choklari, усилитель lar, xullas, akalar, gazlar bor ekan. Balonlar, balonlarimiz, to'rtta balonimiz o'rtacha holatda. И avtomobilimiz salon, inonin коврик, чехол, salon holatlari lyuks, без konditsioner ekan. Aha, orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bu qator, akalar, salondan ko'rinishi, xullas. Bagaj ochilmadi. Mashinani orqadan bir qator videosi. Havo ham, akalar, zo'r bo'lyapti, zo'r bo'lyapti. Unchalik issiq ham emas. Ko'ryapsizlar, Andijon moshina bozoridamiz. Bozor bugun hayit uchinchi kunligi uchun bozordan men bilinmay ichkaridan moshina unaqa ko'p emas, akalar, odamlar ham, mana ko'ryapsizlar bozor holini. Hozir qolgan ma'lumotlarni akalardan olamiz. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Motor ходовой hamma yaxshi. Расход yo'q, a? Расход yo'q. Motorda расход yo'q, ходовой da ishi yo'q ekan, akalar. Moshina 596 olib turib ming yurgan. 596 ming 300, yurgan. 300. Ha, 396 ming yurgan, uzr. Краска kaltiligi qanaqa deyapsiz, aka? Краска si bir 30%, 35%. 30-35%. Butun усилитель ham orqa oldi печать mashina. Old orqalari, akalar, печать. Narxi? Uka, narxini 33 ga berib yuboramiz. 3300 bo'lishi. Kami yo'qmi? Kelishamiz. Ha, kamini ham, akalar, qilib berishar ekan. Qilib beraveramiz. Bank chiqadi. Bank qilib olsa bo'laveradi. Variantga chiqami, yo'qmi? Yo'q, variantga chiqmaydi, naqdga o'sha bankka berib yuboramiz. Aha, bank variantga chakilar chiqmas ekan. Telefon nomeringiz, aka? 88lik. 88lik. 057. 057. 07. 07. 52. 52. Qayerda mashinasi, aka, bu? Shaharni mashinasi. Shaharda mashinasi. Aha. Mayli, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Akalar, narxini eshitdinglar. 3300, kami ham bor deyishyapti. Telefon qilib gaplashib kelishaverasizlar.